xavfsizlik yoki erkinlik. Mamlakat tinchligini ta'minlash uchun huquqni toptash asoslimi? AQShda hukumat bu tushunchalar o'rtasida muvozanatni topish uchun jamoatchilikni muloqotga chorlamoqda. Terrorizm va kiberjinoyatlarga qarshi kurash ketayotgan bir paytda mutlaq shaxsiy daxlsizlikni ta'minlash qiyin vazifa. Federal qidiruv byurosi direktori Jeyms Komi shaxsiy ma'lumotlarini yashiruvchi fuqarolarni tushunishini aytadi. Narsalarimga ko'z tashlashlarini xohlamayman. Bank va sog'liqqa oid ma'lumotlarimga kimdir qarashini istamasdim. Ayni paytda jamoat xavfsizligi haqida ham qayg'uraman va ikkisi ba'zan to'qnash keladi, dedi Komi. Unga ko'ra, xavfsizlik bo'yicha rasmiylar va huquq faollari bunga yechim topish uchun konstruktiv muloqot boshlashi kerak. Bir-birimizni yomon qilib ko'rsatishni, buning iloji yo'q deyishni, buni yoki uni yo'q qilyapsizlar deb aytishni bas qilaylik. To'g'ri, qarashlarimiz zid, lekin buni hal qilish uchun nima qila olishimizga e'tibor beraylik. Rasmiyga ko'ra, shaxsiy daxlsizlik hech qachon mutlaq huquq bo'lmagan. Milliy xavfsizlik boshqarmasi direktori Admiral Michael Rogersga ko'ra, tomonlar birga muloqot olib borsa, yechim topsa bo'ladi. Bu masala xususida hissiyotlarga ko'p berildik. Shu bois jiddiy muloqot olib bormadik. Nima qilish mumkinligi haqida gaplashmayapmiz. Rogersning aytishicha, muhokamalarda fuqarolar haqida ma'lumot to'plashning siyosiy va texnik jihatlari qamrab olinishi kerak. Nima qila olamiz? Bu texnik savol. Masalaning huquqiy tomoni qanday bo'ladi? Muhokamaning ikkinchi muhim savoli bu nima qilishimiz kerak? Markaziy razvedka boshqarmasi direktori Jon Brennan munozaraga yechim topish kerak deydi. Kelajakda elektron muhit xavfsiz va rivojlangan bo'lishiga yordam berishni istasak, xususiy sektor qo'lidagi bu soha jamoatchilik bilan hamkorlikda ishlashi kerak. Buni qanday amalga oshirishni biz AQShda boshlab berishimiz mumkin. Ikki kunlik sammitda AQSh hukumati va harbiylarning xavfsizlik bo'yicha yetakchi rasmiylari hamda ta'lim va texnologiya sohasi vakillari qatnashdi. Behzod Muhammadiy, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.